hormang endi kuyov bola qani qancha pul topasiz jiyanim katta yebichi bo'rgangan. o'rgangan boqib olishga kuchingiz yetadimi qodir akasining qiziga uylangan yangi kuyovga kibr bilan qattiq tikildi azizaning uyatdan boshi egildi sekin eriga qaradi sobir akasi terlab ketibdi hozircha ikkalamiz ham talabamiz nasib qilsa hammasi yaxshi bo'lib ketadi Odo bilan javob berdi kuyov ungacha singlim qanday yashaydi Amaka, kuyovingiz ham men ham darsdan keyin o'quv kursida ishlamoqchimiz dedi vaziyatdan chiqishga harakat qilib aziza erining fe'li o'ziga ayon <imitation> mana rangi o'cha boshladi amakisi qachondan beri mehribon bo'lib qoldi odamlarni oyog'ini uchida ko'rsatadi bir umr shunday qolaman deb o'ylasa kerak aziza qovog'i osilib ketgan eriga qarab ichidan zil ketdi bugun ota onasini ko'rgani kelganda, dadasi yo'q ekan onasi ovqatning harakatida yugurib yuribdi Amaksining chiqib olishini tush ko'ribdimi akam ham kuyovlarni rosa tanlab berdida katta kuyovi ham og'zidan oshni oldirgan anquv yana u kishini izzat ikrom qilishimiz kerak amakisining zahar tillaridan yog'ilayotgan og'ular yangi kuyovning butun tanasiga yoyilib ulgurgandi shu bir ikki oydayoq izzattilab turmush o'rtog'ining fe'liga tushunib qolgan azizaning tanasiga titroq yugurdi hali uyga borsam eshitadiganimni eshitaman qodir hali gapni tugatmoqchi emasga o'xshaydi o'zi bizga shunaqa kuyovlar uchragan mana pochchamni olaylik uyimda ishlang otlarimga qarang desam qaramaydi lekin yeb ketarga pul bersam olaveradi aziza ichida o'zini o'zi yeb bitirdi nimaga pochchasi qaynisining ishini qilib berishi kerak siz kimsizki odamlarga ish buyurasiz aslida jo'ja birday jon opangizdan xabar olish burchingiz emasmi degisi keldiyu tiliga chiqarmadi erta yo kech ochiq turadigan keng yo'lakka dadasining mashinasi kirib keldi undan salobatli qarashlari o'ktam namo, kiyimlari yarashgan otasi tushib keldi ukasi qodir bilan ikki qo'llab so'rashdi mening azizam tashrif buyuribdi ona qizim kelibdi mahmud aka iymanib o'rnidan turgan kuyovning avval qo'llarini siqdi keyin otalarcha quchoqlab qo'ydi qizining yelkasidan silab peshonasidan o'pdi onasi nimaga dasturxoningni mazasi yo'q xo'sh nima yeysizlar nima olib kelay sobirjon yaxshimisiz o'g'lim qudalarimiz yaxshimi otasi kelib davraga fayz kirdi aziza keyinchalik amakisi bor davralarga yaqinlashishdan qochadigan bo'ldi ayniqsa turmush o'rtog'ini izza qilmaslik uchun yillar o'tdi bu yosh oila oyoqqa turdi to'kin hayot baxtiyorlik azizaning chehrasidan barq urardi amakisining hayoti yaxshi emasligini bilar avvalgi boyligidan asar ham qolmagan ayoli farzandlarining zug'umi ostida yashardi bugun ham turmush o'rtog'i bilan uyiga keldi otasining qistovi bilan amakisini ko'rgani chiqdilar to'shakda holsiz yotgan cholni ko'rib aziza shoshib qoldi shumi yurganda yer titraydigan amakisi odamzotning holi shu ekanda u hol ahvol so'rashgan bo'ldi turmush o'rtog'i ham fotiha o'qilib o'rinlardan turay deyotganlarida sobir birdan so'z qotdi amaki xabaringiz bormi yo'qmi xususiy klinikamiz bor sizni olib ketamiz o'zim davolayman dedi odamzod ertaga nima bo'lishini bilmaydi hamisha sog'lom bo'laman doimo kuchli bo'laman deb o'ylaydi kibr manmanlik zulm bilan o'zini halokat yoqasiga olib boradi hayotda bo'lib o'tgan ushbu real voqea ehtimol kimlargadir ibrat bo'lar har birimizning hayotda amma xola tog'a yoki amaki timsolimiz ham bor xola ona amaki ota o'rnida bo'la olishini muqaddas dinimiz belgilab qo'ygan o'rnimizni yo'qotmaylik